Aziz Rametov. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, kanalimizdan uzoqlashmang. Obuna bo'lib like bosishni unutmang. Sizni qiziqtirgan eng tezkor, eng ishonchli va eng so'nggi ma'lumotlarni faqat bizning kanaldan topishingiz mumkin. O'tkazib yubormang. Aziz Rametov 1988-yil 10-iyulda Toshkent shahrida tug'ilgan. O'zbekistonlik aktyor, rejissyor va xonanda. Aziz Rametov 1988-yil 10-iyulda Toshkent shahrida san'atkorlar oilasida tavallud topgan. Uning otasi aktyor Jumadullo Rametov va onasi aktrisa Saida Rametova. Uning Ulug'bek Rametov ismli akasi bor. Aziz Rametov dastlab Gler nomidagi musiqa maktabida 9 yil violonchel cholg'usi asbobida o'rgangan. Ota-onasi uni san'atkor bo'lish xohlamagani va otasi Jumadullo Rametovning istagi bilan harbiy litseyga o'qishga kirgan. Lekin keyinchalik ota-onasi harbiy litsey direktorining o'g'lingiz avvalgidan ancha yaxshi tomonga o'zgargan, ammo baribir bunday harbiy chiqmaydi. Kun kelib chegarada turganda ikkita latifa evaziga ham sirlarni sotib yuboradigan bola, degan hazil gapi bilan o'g'lining estrada va sirk kollejida o'qishiga ruxsat berishgan. Bundan so'ng esa O'zbekiston konservatoriyasida o'qigan va hozirda Sergey Apollinariyevich Gerasimov nomidagi Butunrossiya davlat kinematografiya universitetida prodyuserlik yo'nalishida tahsil olmoqda. 2022-yilda Shahlo Umirova bilan oila qurgan va shu yilning 15-dekabr oyida o'g'il farzandli bo'lgan.